prezident matbuot xizmatining xabariga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin bilan telefon orqali muloqot qildi suhbat avvalida davlatimiz rahbari rossiya yetakchisini tavallud kuni bilan samimiy muborakbod etib unga mustahkam sog'lik farovonlik va katta muvaffaqiyatlar do'st rossiya xalqiga esa tinchlik osoyishtalik va bardavom ravnaq tiladi

o'zaro savdo hajmi va sanoat kooperatsiyasi ko'lami muttasil oshib bormoqda jumladan o'zbekiston va rossiyaning yetakchi korxona va banklari ishtirokida yangi loyihalar amalga oshirilmoqda sputnik v vaksinasini birgalikda ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi faol madaniy gumanitar almashinuvlar davom etmoqda qayta tiklangan toshkent kinofestivali doirasida o'tgan hafta rossiya kinosi kunlari muvaffaqiyatli o'tkazildi shu bilan birga poytaxtimizda rossiyada ta'lim olishga bag'ishlangan ko'rgazma ham tashkil etildi prezidentlar bo'lajak ko'p tomonlama tadbirlar rejasini ko'rib chiqdilar xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan shu jumladan afg'onistondagi vaziyatning rivojlanishi nuqtai nazaridan fikr almashildi mamlakatlarimiz yetakchilarining telefon orqali muloqoti har doimgidek iliq samimiy va do'stona ruhda o'tdi